Baxshichilik xalq og'zaki ijodi bo'lib, unda har bir xalqning o'tmishi, ruhiyati, qadriyatlari, urf-odat va an'analari aks etadi. Mamlakatimizda ham o'zbek milliy baxshichilik san'atining noyob namunalarini asrab-avaylash, rivojlantirish, keng targ'ib qilish, yosh avlod qalbida ushbu san'at turiga hurmat, ehtirom tuyg'ularini kuchaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sirdaryo viloyati mezbonlik qilayotgan 3-chi xalqaro baxshichilik san'at festivali ham ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Guliston shahri markazidagi bilimdonlar maskani, viloyat musiqali drama teatri va amfiteatr maydoni bo'ylab sayohat qilar ekansiz. Har bir viloyatga ajratilgan baxshichilik maydonlari o'ziga xos uslubda bezatilganligiga guvoh bo'lasiz. Muhtaram prezidentimizin teşebbüsleri bilen Sırdarya velayetinde 3. Halkara Bahçeli Sanatı Festivali Ötküzü Mahkı. Kararlı icrası bu ülke bugün onun neticelerini sezip durmaz. 30'dan ziyat Bahçeliler Maktabı da 1000'den ziyat yaş Bahçeliler tahsil alışı şey yaptı. Nima bilen fark kıladı desek bu festival. Avalım var Sırdarya velayeti Bahçeli rivajlangan, hudutke kırmagan idi. Törtte yönelişimiz var bahçelik sanatı da bu Surxondaryo, Qashqadaryo yönelişi, Qoraqalpoq yönelişi ve Xorazm yönelişi. Şimdi bana Sırdaryo'da nega? Aynen Sırdaryo'dan bitti ilk de bahçeliler çıkan ve bugün bahçeliler maktabında 40'tan ziyat yaş bahçe geli yaptı Sırdaryo'da. Muhtaram prezidentimizin etibarı bu sahaya bejiz emasligini ko'rsatadi. Bugün Gülistanımızda, özümüzün Gül şahrimizde Cilekette şadiyana, halk bayramı, umum halk, sanat bayramı. Bana şu Gülistanımızdaki bugünkü bahçilik festivalinin böyle etkenliği bu düşündeki bizi nazarımızda Göroğlu Sultan'ın nefesleri sezilip duruptu. Alpamış'ın nareleri dümbirlep duruptu. Bundan cile halkımız katta keyfiyet bundan kursançiliği bundan kabul kılışı yaptı. Bana bir zamanda Qashqadaryo'nu bahçeleri, bir tamamda vadiyini hanendeleri, bir tamamda Xorazm laparçıları, olançıları özlerinin icraları bilen. Bundan teşkarı Kürre-i Zeminimiz bahçilik icraçılığı ve ananevi hanendelik icraçıları taşırıp büyürüşken bu Gülistanımızda Cüdekat'ta bayramga tayyorgarligini ko'rsatib turibdi. Viloyatimizda 60 yillik to'ylari taraddudida bo'layotganligi bilan bu bayramlar uyqashib bir-biriga qo'shilib qo'shaloq bayram bo'lib ketyapti. Xususan Namangan viloyatiga tashrif buyurgan baxshichilar ham tadbirga o'ziga xos taraddud bilan kelishgan. Biz Namangandan Sirdaryo viloyatiga baxshichilik festivaliga tashrif buyurdik. Kelganimizga 5 kun bo'ldi. Taassurotlar o'ta katta. Hozir sizlarga tayyorlab kelgan to'qima termalardan ijro qilib beraman. Yenib keldik bugun ey Namanganning elidan. Siz eshiting bir maydon Dilmurod boshi tilidan. Namangan viloyati G'urumsaroy kulolchiligi bilan shug'ullanaman. G'urumsaroy kulolchiligining 1000 yillik tarixiga ega. Bizning kulolchilik maktabimizni boshqa kulolchilik maktablardan farqi o'zimizni milliy ishqorimiz bilan, ranglarimiz bilan dunyoga mashhur. Sirdaryo viloyatining baxshichilik festivaliga kelishimizdan maqsadimiz shuki, ilgaridan bo'lib kelgan an'anaviy kulolchiligining milliy xushtaklari yo'qolib ketishi turgani sababli biz ularni qayta tiklash maqsadida aholiga rivojlantirish maqsadida olib keldik. Hozirgi kunda bizni kitoblarimiz ham chiqqan. Biz Namangan viloyatidan keldik. Guldiyor folklor etnografik jamoasi o'zini
Yaş bolsa da juda ham katta bir merosiga ega, ya'ni juda ko'plab xalqaro mana shunday festivallarda o'zimizni Namanganni o'ziga xos bo'lgan folklor ijrolari bilan ishtirok etyapmiz. Bugun ham mana Sirdaryoning 60 yilligiga bag'ishlangan ajoyib qo'shig'imiz qolaversa, Namanganda bo'lib o'tadigan Gullar festivaliga butun bir mehmonlarni chorlagan holda Namanganga keling degan bir qo'shiqlar bilan ishtirok etyapmiz. Juda ham xursandmiz, chunki Guliston shahrida ilk bor bo'lishim ajoyib o'zgacha tarovatli shahar. Ayniqsa kechqurun uni chiroqlarda, shulalarda yana ko'rsangiz, insonni bahri dili ochiladi. Shunday go'zal Gulistonga menimcha mana shunday festivallar yarashadi. Bugungi festivalga butun bir gulistonliklar, sirdaryoliklar juda ham katta tayyorgarlik ko'rishgan. Hamma biz qatori mehmonlar juda ham xursandmiz. Mana shu xalqqa, mana shu viloyatga, shu diyorga gullardek go'zallikni, mana shunday tarixiy ohanglarni, jilolarini tilaymiz. Jahonning turli mintaqalaridan kelgan mehmonlar yuzdagi quvonch va samimiy munosabat Sirdaryoda milliy o'zligimizning keng namoyon etadigan, dunyo xalqlarini, qadim qadriyatlarni ulug'lashga chorlaydigan yagona maqsad, yagona maslak sari birlashtiradigan ulug' bayram boshlanganidan darak beradi. I'm Zvezdana from Slovenia and I'm extremely excited. Men bugungi baxsh festivalida ishtirok etayotganimdan juda xursandman. Bu yerda boy tarixga ega turli millatlarning san'atkorlari bilan birga bo'lish, shuningdek, ular bilan fikr almashish men uchun sharaf. Barcha tashkilotchilarga kattakon rahmat. I love the music. I'm very glad and thank you organizers that you are doing this. Xalqimizning milliy o'zligini, qadimiy tarixi va hayot tarzi, tili, anana va urf-odatlarni o'zida mujassam etadigan, umumbashariy madaniyatning ajralmas qismi sifatida tan olingan baxshilik san'ati atoqli baxshi shoirlarimiz, folklorshunos olimlarimizning fidoiy mehnati, ijodiy tafakkuri bilan asrlardan asrlarga o'tib kelmoqda. Avvalambor mana bu bayram shodiyona ko'rib odam xalqi g'ururga, zavqqa to'ladi-da. Xalqimizning qadimdan qolib ketgan ma'naviyati, ma'rifati, qadriyati tiklanyapti. Qachon bo'lardi bunaqa baxshilar konkursi yu maqomlar? Mana Allohga shukr, shukrlarga yetkazdik. Muhtaram yurtboshimiz shu qadriyatimizni tiklab, ma'naviyatli kuchli xalqni hech kim hech qachon yenga olamas. Mana shuning uchun qarang, xalqimiz yana birlashdi. Hammasi bir oila, bir tan, bir jon bo'lib hozir mana bu yerda Andijon, Buxoro, Farg'ona, Namangan, Qoraqalpoq degan ajratib bo'lmaydi. Hammasida hamma qo'shiqlar yangrayapti. Hammada ko'zida quvonch, xursandchilik. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin. Shunaqangi bayram kunlar ko'payaversin, yurtimizga tinchlik, omonlik bo'laversin. Farg'ona viloyati baxshilari ham festivalga har tomonlama puxta tayyorgarlik bilan kelishgan. Vodiy ahlining o'lan va dostonlari albatta har qanday san'at muxlisining e'tiborini tortadi. Mana biz Marg'ilondan Sirdaryo viloyatiga tashrif buyurdik. Bilasiz, Marg'ilon atlasi bilan mashhur 100 dan oshiq matolarimizni olib keldik. Sirdaryo viloyat ahli hamda boshqa yerdan kelgan mehmonlarimiz bu biz olib kelgan matolarni olishmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz. Baxshilik festivali juda chiroyli o'tmoqda. Hammani kayfiyati a'lo darajada. Ham xursandmiz bundan. Namanganning chuz xalqi asosan duppi bilan shug'ullanamiz. Men ham shu duppichilik sohasiga qiziqib, 2015-yili hunarmandchilikka a'zo bo'lib, shu ishni yuritib, hozir 40 dan ortiq shogirdlarim bor. Men shu Sirdaryo viloyati ayollariga ham shu duppichilik san'atimni, hunarimni o'rgatish niyatida, maqsadida keldim. Ular ham juda qiziqishyapti. Sirdaryo viloyatiga kelib, shogirdlari chiqarib o'rgatmoqchiman. Prezidentimizga rahmat aytaman. Ayollarga ko'rsatayotgan yengilliklar va rag'batlantirishlar bizga kuch-quvvat bag'ishlayapti. Shu hunarim bilan qizlarni hunarli qilib o'rgatib, ular ham kelajakda yaxshi inson bo'lib, xalqimizga xizmat qilishini tilakdoshiman.
Baxshilik ulkan iqtidor degani. Albatta o'zbek baxshilari o'z chiqishlari, yuksak mahorat, ijro qobiliyatlari bilan san'at muxlislarining olqishi va e'tirofiga sazovor bo'lishdi. Juda yaxshi kayfiyat bilan hozir bayramni o'tkazayapmiz. Shunchalik bizni hunarmandchilikni ko'targan prezidentga rahmat deymiz. Biz hozir 25 metrlik gilamlar bilan quruq, shular bilan qatnashib kelyapmiz. Xalqaro festivalda mo'jaz sahnalarda teatrlashtirilgan tomoshalar, folklor etnografik jamoalarning chiqishlari namoyish etilmoqda. Shuningdek, xorijlik sayyohlar hamda tomoshabinlar hunarmandlar ko'rgazma yarmarkalarida qadimiy so'zana va liboslar, gilamlar, milliy cholg'ular, sopol buyumlar namunalari bilan tanishish, yurtimizning turizm salohiyatiga bag'ishlangan mehmon uylarida oilaviy marosimlarni kuzatish imkoniyatiga ham ega bo'lishmoqda. Third International Baxshi Art Festival. Men baxshichilik festivaliga Pokistondan keldim. Juda ajoyib festival. Bu nufuzli anjuman eski yo'qolib ketayotgan qadriyatlarni tiklaydi. Men O'zbekistonning an'analarini qadrlayman. Xalqingiz madaniyatlarini asrab-avaylash yo'lida ko'plab ishlarni amalga oshiryapti. Bu yerga 30 dan ortiq millat vakillari kelgan. Bunday festivallarni tashkillashtirayotgan davlatingizga rahmat. Xalqimizni ezgulikka chorlovchi hamda yosh avlodni chin vatanparvar, mard va jasur bo'lishga undovchi va albatta milliy qadriyatlar ruhida tarbiyalashda xalq dostonlarining baxshichilik san'atining o'rni beqiyos. Mazkur festival baxshichilikdek go'zal va betakror san'atga oshno bo'lgan muxlislar kurrai zaminimizning istalgan mamlakatida topilishini yana bir karra namoyon etmoqda.